Mensiz yashab ko'rishini, nima qilishini, nimadan qiynalishini bilmoqchiman. Masalan, men o'lsam, Xayol qilamiz. Xudo ko'rsatmasin, u sen o'lganingda nima qilarding? Birinchi eshitgan vaqtingni o'yla. Ishonmasdim. Hazil deb bilardim. Ko'rishni xohlardim. Xabar keltirgandan go'yoki seni u o'ldirganday bir umr nafratlanib o'tardim. Xo'p, darding darrov o'tib ketarmidi? Birinchi kunlari juda qiyin bo'lardi. Menimcha uxlolmasdim. Keyin seni tushimda ko'rish uchun uxlashga harakat qilardim. Ammo tushlarim doim dahshatli bo'lsa kerak deb o'ylayman. Taş duvarlar kara örtü, ağrılı kalbim. Dile gelse zalim toprak, söylese derdi.